Assalomu alaykum. Kursga taklif qilganingiz uchun rahmat. Boshda shu kursga bir rozilik bermoqchi emas edim. Nimaga? Chunki men unaqa bir xatolarni eslab, qanaqadir xato qilindi yoki xato bo'ldi deb o'shani bir olib chiqish bir xarakterimda yo'q. Lekin biznes xatolar to'g'risida gapirganimizda ko'proq buni biznes darslar yoki bo'lmasam qimmatga tushgan tajriba desa bo'ladi. Shu rakursdan ko'rib bir bizda ham bir qancha shunaqa bir tajribalar bo'lgan, shular bilan ulashib kimdir shunaqangi bir xatolar qilish yoki bo'lmasam kimdir hozir masalan shunaqangi bir savol bilan turgan bo'lsa, ularga qanaqadir javob bera olsa, shunda bir ko'proq manfaatim yetadi deb o'yladim-da, keyin rozilik berdim. Endi xato deganda men tushunishim masalan bizda jamiyatda, masalan, O'zbekistonda xato degan so'z bu juda negativ so'z. Negativ nimaga so'z? Chunki xato qilish, xato narxi juda baland. Jamiyat xato qilgan odamlarni mana xato qildi deb qo'li bilan ko'rsatadi. Bir xil xato qilgandan keyin shu kechirilmaydi yoki bo'lmasam jamiyatdan uloqtiriladi yoki cheklantiriladi. Shunaqangi bir holatlar bor. Kimdir biznesda masalan biznes qilib bankrot bo'lsa, bu zo'r katta biznes qilardi, yutqizibdi degan bir achinish bilan qarashadi. Lekin g'arbda menga shu qiziq bo'lgan, masalan, nimaga ko'p bizneslar bor, ko'p startaplar bor. Shu endi startup ekosistemalarini, ya'ni shu startaplar qanaqa paydo bo'lyapti, ularda nimaga muvaffaqiyatga erishyapti deb o'rganishni boshlasangiz, g'arbda bunga xatolarga juda boshqacha qarashadi, yengilroq qarashadi. Va ko'p startaplar, ko'p muvaffaqiyatli kompaniyalarning asoschilari e'tibor bersangiz, masalan, o'rgansangiz, ular birinchi kompaniyasida, ikkinchi kompaniyasida emas, masalan, 3-chi, 4-chi kompaniyani boshlab, o'sha kompaniyalarda muvaffaqiyatga erishgan. Ya'ni, masalan, 1-chi, 2-chi, 3-chi qilgan ishlari bankrot bo'lgan yoki bo'lmasam yutqizgan, o'xshamagan. Va bu tabiiy hol. Biznes shunaqaki, hozir borgan sari jamiyat tezlashyaptiki, ya'ni biznesda tezlik oshyaptiki, sizni quvatgan narsangiz qisqa muddatda muvaffaqiyatli bo'lishi mumkin, lekin uzoq muddatda, ya'ni zamon o'zgaryapti, talab o'zgaryapti, mijozlar o'zgaryapti, konkurentsiya paydo bo'lyapti. Shuni hisobiga sizda o'tdi, ya'ni qiyinchiliklar bo'lishi mumkin. Masalan, men savolni berganingizdan keyin o'yladim, birinchi bizani katta olgan darsimiz nima bo'lgan? Bizga birinchi men katta qilgan loyihalarimizdan biri 2005-yilda Newmax Technology kompaniyasiga asos solganmiz. Bu kompaniyaga asos solganimizda asosiy maqsadimiz bu avtomobillarga navigatsiya tizimini qilish bo'lgan. Avtomobillarga navigatsiya tizimini qilish bir orzu bo'lgan, chunki shu sohada masalan men o'qigan edim va buni qanaqa qilish bilmasdim. Mana siz masalan kelyapsiz, nima aytaylik, bir 30 etajli bino qurmoqchisiz. Pulingiz yo'q, qanaqa qurishni bilmaysiz, lekin orzuingiz bor. Qattan quruvchilar bilan gaplashishni bilmaysiz, investor qattan topishni bilmaysiz, lekin shuni qilmoqchisiz. Shunaqa qilib boshlangan, biz qancha pul ketishini bilmaganmiz, qanaqa qiyinligini bilmaganmiz va shuni boshlaganimizda tushunganmiz, O'zbekiston kartalari yo'q elektron. Biz masalan bor bo'lsa shuni olib, yig'ib, tez ishga tushiramiz deb o'ylaganmiz. Va shuni ishga tushirishga yana professional holatda emas, qanaqadir chalaroq holatda 4 yil vaqtimiz ketgan. Va 4 yil biz masalan shuni ustida ishlaganmiz, pul topmaganmiz. Va 4 yil vaqtimiz ketgan, tasavvur qiling, har kuni, har oy 4 yil davomida, masalan, bu 48 oy odamlarga oylik to'layapsiz, ofis olyapsiz, ishlayapsiz, to'xtamay masalan, programmani yangilayapsiz, tekshiryapsiz, o'xshamayapti ko'p va keyin chala bo'lsa ham bozorga olib chiqishga harakat qilganmiz, chunki pulimiz qolmagan. Va 4 yil ishlagan narsamizni 5-chi yil azgina sotdik, 6-chi yil sotdik, 7-chi yili sotuvlarimiz kamayib ketdi. Nimaga? Chunki Google Maps, keyin iPhone'lar paydo bo'ldi, Android telefonlar paydo bo'ldi. Google Maps kartalari Toshkentni qamrashni boshladi, masalan. Ya'ni masalan, Android telefoningizni ochsangiz, shu Google xaritalari bor yoki bo'lmasam Waze bor. Tekin dastur
Yani boshqa tekin dasturlar paydo bo'la boshladi va bizi shuni qilgan investitsiyalarimizni hammasini shu qoplash uchun sotmoqchi edik va boshda sotdik. 150 dollardan sotdik, keyin 120 dollardan sotdik shu dasturimizni. Keyin odamlar aytdi. Nima qilaman sotib olaman, sotib olib tekinga bor dedi. Ya'ni bizi o'sha vaqtda O'zbekistonga kirmagan kompaniya. Masalan, Google O'zbekistonga kirmadi ofitsialni. Ular o'tdan turib shu narsani ochdi, yutqizdi. Ya'ni global o'yinchiga, lokal o'yinchi bo'lib yutqizdi, chunki bizni kartalar tekin, programmamizdan tekin qilib qo'ya olmasdi. Chunki, ya'ni bitta narsani tushunishimiz kerak, agar hozir bizda texnologiyalar yoki bo'lmasam, umuman texnologiyalar emas, umuman bir ixtiyoriy sohada biznes qilayotganda global o'yinchilar kim? Ular kirishi mumkinligi to'g'risida o'ylashimiz kerak. Chunki bu yerda mana O'zbekistonda hozir masalan kim tikasizmi? Yoki bo'lmasam qanaqadir o'yinchoq ishlab chiqarasizmi bolalarga? Siz raqobat qilasiz. Kim ishlab chiqarayotganda siz Turkiyani kiyim brendlari bilan baribir Xitoydan kelayotgan kiyimlar bilan raqobat qilasiz. Chunki o'tdan olib kelsa siz tikayotgan kiyimdan arzon tushishi mumkin. Yoki masalan o'yinchoq chiqarayotganda ham xuddi shu holat. Masalan, bu yerda ishlab chiqarilayotgan o'yinchoqlar ayrim holatda Xitoydan olib kelayotgan o'yinchoqdan qimmatga tushadi. Va siz yoki bo'lmasam hozir olib kelinmayotgan bo'lishi mumkin, lekin siz chiqarib bozor yaratgandan keyin shu narsa kirishib boshlaydi. Ya'ni bozori ko'rishadi sotuvchilar va arzonga bu narsani olib kelishligi mumkin. Startaplar yo'nalishida bo'lganimiz uchun bizda xatodan dars olib, ingliz tilida pivot degan so'z bor, yo'nalishni o'zgartirish. Masalan, siz xato qildingiz, tushundingiz, tez dars olib, o'sha joyda yo'nalishni o'zgartirishingiz kerak. Bizi mana shu birinchi qilgan xatoimizni deymiz, ya'ni o'rgangan tajribamizdan bitta narsa tushundik, o'shanda bizi navigatorlar, ya'ni avtomobilga shu xaritalar bu odamlar foydalanadigan bo'lsa, bizi o'sha texnologiyani ishlatib, shu vaqtda o'zida keyin boshqa bir yo'nalishga, ya'ni avtomobillarni kompaniyalarga tegishli avtomobillarni nazorat qilish, GPS nazorat qilish tizimlarini ishlab chiqishni boshlagandik va u yo'nalish o'sib ketdi. Masalan, u yo'nalishda bizda konkurentsiya u vaqtda yo'q edi. Keyin paydo bo'ldi. Ya'ni bizni bozori yaratdi, o'tdi. Bizni narxlarni o'rnatdi bozorda. Bizni shu bozor nima deydi, siyosatini belgilab berdi. Keyin biznes qiziq bo'lgandan keyin o'zimizni mijozlar bizga raqib bo'lishni boshladi. Ya'ni mijozlar ko'rdi, yaxshi biznes ekan dedi. Keyin shunga o'xshash bizneslarni ochishni boshlashdi. Ya'ni aytmoqchimanki, masalan, o'sha vaqtda bu hazm qilish sal qiyin bo'ldi. Ya'ni anaqa global o'yinchiga yutqizganimizni, lekin ba'zi vaqt hamma narsani davolaydi. Ya'ni o'sha alternativ qo'shimcha biznes yo'nalish ko'rganimiz uchun tez shaqqa o'tib ketdik. Keyingi bir xato deymizmi yo o'rgangan darsimiz bu 2013-yilda biz endi Maxtrack bir biznesimiz bo'lgan o'sha GPS nazorat tizimlari O'zbekistonda bir bozori chegarasini ko'rdik. Ya'ni O'zbekiston qaysidir sohalar uchun katta bozor, qaysidir sohalar uchun kichik bozor hisoblanadi. Chunki siz texnologiyalar sohasida ishlamoqchi bo'lsangiz yoki bo'lmasam bir kichik segmentda ishlayotgan bo'lsangiz, kichik segmentda bozor chegarasi ko'rinadi. Va bizga shu o'sish uchun dunyo bozoriga chiqishga ahd qildik va dunyo bozoriga chiqishi bitta produkt bilan ko'rdik. Fleetify deb nomladik loyihamizni. Va u Fleetify loyihamizni bir byudjet ajratdik. Byudjet. Endi men hozir raqamlarni aytish o'rinlimi, o'rinmasmi bilmayman, chunki aytaylik, o'sha vaqtda qanaqadir kattaroq summa bizga bo'lgan xato kim uchundir kichkina summa. Masalan, hozir eslasak, masalan, kichkina summa. Lekin bitta odamga masalan 10 ming sum katta bo'lishi mumkin, boshqa odamga kichkina bo'lishi mumkin. Xuddi shunaqa, bu juda nisbiy narsa. Shuning uchun raqamlarni bir xil joylarda menimcha ana katta ahamiyati yo'q. Lekin nima bo'ldi? Biz shu loyihani qilish uchun yarim yil belgiladik. Yarim yilda birinchi versiyasini beramiz. Ya'ni mahsulotni bozorga olib chiqsa bo'ladigan bir variantini beramiz dedik. Ishladi, ancha
kuchli komanda terdi. Ulgurmadi yarim yilda. Bir yil ketdi. Mo'ljallangan byudjetimizni ishlatib bo'ldik. Mo'ljallangan byudjetimizdan 2 marta oshib ketdi. 1 yildan oshdi. 1 yarim yil bo'ldi. Ya'ni mana uje pul ishlatganingizdan keyin, resurs ishlatganingizdan keyin, komanda bo'lgandan keyin o'zingizni to'xtatishingiz qiyin bo'ladi bir xil joylarda-da. Shunda bizga oxiri 1 yil, mana 8 oy deganda bo'ldi, to'xtatamiz dedi. Chunki qarasak, hali yana 2 yil ishlatishimiz kerak bu vaqt. Nimaga shu xato bo'ldi deb o'ylayman? Juda qattiq, masalan, sroklarni, ya'ni tez ishga tushirmasangiz, xuddi mana qanaqa narsada, bola 9 oyda tug'ilsa, uni 10-11 oy ushlasangiz, u halok bo'ladi-da, masalan, ona qornida-da. Shunga o'xshab biznesda ham, masalan, bir xil loyihalarni juda tez ishga tushirish kerak. Qanchalik cho'zsangiz, uni ishlayotgan komandani, masalan, motivatsiyasi bir qanchadir muddat ketadi. Natija ko'rmasa yoki bo'lmasa bu mahsulot chiqmasa, sotuvlar bo'lmasa, natija bo'lmasa, ularning motivatsiyasi ham so'nadi. IT'da shunaqa, siz qanchalik masalan yuqori oylik to'lamang, agar mahsulotni odamlar ishlatmasa, u bir yashovchi bir anaqaga fazaga o'tmasa, u o'tdi ishlayotgan komandani ruhiyati baribir qachon bu chiqar ekan degan bir anaqa bilan so'na boshlaydi. Shuning uchun biz unda tushundik, 1 yil 8 oy ketyapti va buni to'xtatishimiz kerak, chunki biz shunda tan oldik xato. Ya'ni biz buni juda katta qilyapti, biz buni juda chuqur qilyapti, chunki oldingi qilgan loyihalarimizda tez qilardi. Mana aytaylik, bizga uy kerak desa, biz uyni masalan fundamentini juda sodda qilib gips kartondan bo'lsa ham tez qurar dedi. Ha, uyimiz masalan uy bo'ldi. Javob beryapti. Endi kattaroq kerak desa, uni oldiga katta qurib, uni buzardi masalan, tez-tez ishlardi. Bu yerda biz aytdikki, biz bunda dedi, juda kuchli uy quramiz dedi, juda baland uy quramiz. Masalan, biz xalqaro bozorga chiqyapmiz, fundamentini dedi, bir 30 metr qilamiz dedi. Juda chuqur bo'lsin dedi. Va fundamentini juda ko'p vaqt ketkizib, masalan, hali bozorga chiqmayapmiz, lekin juda ko'p fundamentga resursimiz ketyapti. Shunda komanda masalan qachon tepani quramiz degan anaqada ruhiyati tushdi-da. Va shu biznesda komandani ruhiyati ham juda muhim. Chunki biz o'shanda o'ylaganmiz, oylik to'lamiz bo'ldi deb. Yo'q, oylik to'lash har doim yetarli emas. Masalan, ayniqsa shu IT kompaniyalarda odamlar aql bilan ishlaydi. Aql bilan ishlagandan keyin ularni sizdan ishdan ketsa ham bemalol siz berayotgan oylik yoki undan baland oyligiga boshqa yerdan ish topa olaydi. O'tdi bir ish topish juda katta muammo emas. Shuning uchun ularga o'sha oylikdan, yaxshi oylikdan tashqari yana qo'shimcha siz qiziq ish va o'sha qiziq bir komandani bir ruhiyatini berishingiz kerak, ya'ni ularni ishlashga undovchi. Shu narsani yo'qotsangiz, biznesni yana ana olov yoqtirib olish juda qiyin bo'ladi. Bu ikkinchi anaqamiza bo'ldi. Keyin shundan keyin tushundik, bir olgan darsimizga keyingi loyihalar qiladigan bo'lsak, buni tez ishga tushirishimiz kerak. Kamchiliklari bo'lsa ham tez bozorga berishimiz kerak. Va endi startaplar terminologiyasida buni MVP deydi, minimum viable product, ya'ni minimum ishlatsa bo'ladigan produkt berishimiz kerak edi shunda. Keyingi bir qilgan anaqamiz, hatto dimzami yoki bo'lmasam bir o'rgangan darsimiz bu MyTaxi'da bo'ldi. Men endi retrospektivaga borib qaradim de, nimalarda misol uchun biz kamchilik qo'yganmiz deb o'ylashdan anaqa boshladim. Shunda biz kirayotganda o'sha kak biznesga asosan fokusimizni biz rus auditoriyaga qildik. Ya'ni rusiy zabon segmentiga juda ko'p fokus berdik. Va o'sha rusiy zabon segmentda biz hali ham pozitsiyalarimiz, ya'ni juda kuchli. Ya'ni biz asosan fokusimizni Toshkent shahar markaziga berdik. Va o'tdi juda yaxshi ishlashni boshladi. Lekin Toshkent shahar markazidan chiqsangiz, masalan, shu Uchtepa rayoni, Shayxontohur yoki bo'lmasam atrofdagi rayonlarda juda ko'p shu Toshkent tumanlarida juda ko'p o'zbek auditoriyasi bor. Bu auditoriyalarni biz masalan programma ishlatish
usulları boyunca özümüzü ajratamız. Bu ajratış til boyunca emas, fakat ularni işləş nima deydi, pattern deydi, yani işləş dasturu işlətiş bir usulları boyunca biz alohida ajratamız. Şunaqa bo'ldi ki bize o'sha haydovchilarni rus tilini bilmasa ishga olmas deydi. Ular bilan ishlaydigan menejerlar yoki bo'lmasa ishchilarimizdan hammasi rus tilini bilishi kerak edi. Ve bize bir şu Yandex taksi kirishdan oldin 1,5 mingtacha haydovchimiz bo'lardi. Şu 1,5 mingta haydovchimiz bir juda bir deyli haydovchilarni elitasini yig'ib oldi. Lekin bizani şu etili markazdan tashqarida, eski shaharda yoki bo'lmasam Sergelida yoki bo'lmasam markazdan uzoqlashsangiz bilishmasdi. Yandex kirdi ve Yandex taksi ularni bitta o'rgangan narsamiz şu partnerler, yani hamkorlar metodologiyasi juda ko'p, masalan dillerlik nuqtalarini ochdi ve o'tdi talabsiz, hech qanaqa tilni bilish talab qilmadi. O'zbek haydovchilarni masalan rus tilini bilish talab qilmadi va o'vurdi, masalan kim kelsa oldi. Ve bu bilan masalan rus kompaniyasi O'zbekiston kompaniyasidan ko'proq o'zbek auditoriyasi bilishi boshladi. Ya'ni bu narsani keyin biz anaqa tushundik, masalan men ana keyin tushungan narsalarimdan bo'ldi. Ve biz ham shu nuqtalarda shu dillerlik shaxobchalari ochishi boshladi. Chunki taksi haydovchilarida shunaqangi bir psixologiyasi bor. Masalan, Sergelida ishlovchi haydovchi asosan uyi Sergelida bo'lsa, o'sha Sergeli atrofida yurish xohlaydi. Yunusobodda ko'p ishlovchi haydovchilar shu Yunusobod atrofida yurish xohlaydi, uzoqqa ketmaslikni xohlaydi. Va sizni shu ulash nuqtangiz markazda bo'lsa, uni kelish ehtimoli ancha past. Agar oldida bo'lsa, bo'sh vaqtida shu kirib chiqing, mashinga nima ekan qiziq deb masalan kirib chiqib ulanish mumkin-da. Va o'sha o'rganganimizdan keyin bizda shu 1,5 mingta haydovchidan hozir masalan 6 mingga yaqin haydovchi ulangan platformaga va tumanlarga kirishni boshladi. Juda ko'p marketingda o'zbekcha reklamaga e'tibor berishni boshladi. Ular kelguncha yana bizda shu mobil ilovamizda ham o'zbek tili yo'q edi, o'zbek tilini qo'shdi. Ya'ni bu bizga shu bizani raqobatdoshimizni bergan zo'r darsi bo'ldi. Manda o'sha tushkunligi tushgan vaqtim bo'lgan, buni juda aniq eslayman. Bu o'sha birinchi navigatsiya biznesimizni qotganimizda 4 yil foyda bo'lmagandan keyin 3-chi yillari, masalan o'sha 4-chi yillari deymizam, bir krizis vaqti bo'lgan. Ya'ni bu krizis vaqti nimada bo'lgan? Foyda yo'q. Pul to'lashim, oylik to'lashimiz kerak, o'zimizda pul yo'q masalan. Tushlik qilgani ham pul bo'lmaganda, shunaqangi bir qiyin vaqt bo'lgan. Shu vaqtda shu endi bo'lmayapti bu shu biznes tashab, otbotga ishga kirmoqchi bo'lganman. Chunki men endi IT ni yaxshi tushunardim. Masalan, otbotga ishga kirsam ham o'sha vaqtda yaxshi maoshli ishga kirishim mumkin edi. O'ylaganman shu otbotga ishga kiraymi, biznes qiyin ekan juda deganmanda, ana bir juda bir tushgan anaqa vaqtim bo'lgan. Bu 2008-yilda bo'lgan. Yo, 2005-yilda kirganmiz. O'zi undan oldin ham boshqa biznes qilganmiz biz. 2003-yilda internet kafe ochganman. U biznesda ham qiyinchiliklar bo'lgan, lekin doim pul oqimi bo'lgan. Ya'ni pozitiv pul oqimi bo'lgan. 5 yillik tajriba bo'lgan, shu 5 yilda ham baribir bir tushunganman. Juda ko'p pul ishlatdi o'sha vaqtda bir hisoblari bo'yicha, lekin foyda yo'q. Har oy masalan minusga kiryapmiz. Buni oxiri bormi, yo'qmi? Masalan, endi siz rahbar sifatida komandangiz bor. Ertaga komandangizga oylik bera olmasangiz yoki bo'lmasam bir xilda etardi, masalan, oylik beryapsiz-da, kimgadir 200 dollar, kimgadir o'sha vaqtda 300 dollar oylik berasiz. Aytadi, oylik oshadimi deydi. Ha, ishon deysiz kerak, ishon bizani proyektga. Kelajakda masalan ko'proq siz to'layman, masalan hozir mashhurda bo'lgan yordam bergan, ish qat ketmagan deysiz kerak. Ya'ni siz va'dalar berasiz rahbar sifatida va sizga ishonadi ular. Sizga ishonyaptida, masalan
2 yil o'xshamayapti, 3 yil o'xshamayapti, yana kelishadi, bo'ladimi, yo'qmi masalan. Tushunmasa, siz kuchli bo'lishingiz kerak. Chunki rahbarga qarab, pastdagilar masalan, rahbar ishonsa, o'zini quvvatlagan ishiga, pastdagilar ham ishonadi. Liderlar ishonishi kerak. Endi keyin o'ylaysiz, shuncha odamni ushlab turibman masalan, ularning oilasi bor, ertaga o'xshamasa, ularni oldida men nima degan odam bo'laman masalan, mas'uliyat his qilasiz. Ulaga hozir masalan boshqa joydan yaxshi ish taklif qilyapti. Men ularni u yoqqa kirmagin deb ushlab o'tiribman. Yaxshi bo'ladi deyapman. Hozir masalan menga ishonib kirmasa, ertaga bu imkoniyatni yo'qotsa nima degan odam bo'laman? Chunki shunaqangi bir anaqalar bo'lgan, bir javobgarlik bo'lgan va shunda bir qiyin moment bo'lgan. Keyin shu qiyin momentlarda bir eng yaxshi anaqa menda baribir shu biznesda sherigim bor, men bilan ishlovchi, u yordam bergan yoki bo'lmasam qanaqadir bir hodisalar bo'lgan, ya'ni ozgina o'tdan bo'tdan yorug'lik ko'rinib, masalan, o'sha eng o'sha men aniq eslayman, o'sha 2008-yilda qiyin bo'lgan vaqtda eslayman. Shu vaqtda chiqqanmiz. Endi u vaqtda yana bu nima bilan qiyinligi bo'lgan? Oldingi bizani biznesimizni o'sha elektron xaritalar bilan bog'liq bo'lgani uchun oldingi tizimda bu juda qattiq milliy xavfsizlik xizmati tomonidan juda kontrol qattiq qilingan va qanaqadir bir xaritalar bilan bog'liq qanaqadir muammolar bo'lsa bizni ham chaqirishardi. Tushunmasa bu yerda endi men juda to'xtalmayman masalan milliy xavfsizlik juda ko'p gaplashardi biz bilan masalan o'sha oldingi tizimda buni ham anaqasi bo'lardi nima stress yoki bo'lmasam bir o'ziga yarasha qiyin anaqasi. Men o'ylayman, menga hozir ham va o'sha vaqtda ham ko'p kuch bergan bu atrofimdagi masalan atrof deganda O'zbekiston va yoki ko'p dunyoviy anaqa tadbirkorlarni, katta tadbirkorlarni ko'p kitob o'qishga harakat qilaman va o'sha kitoblarda ko'rganman masalan o'qib biografiyasida ko'pchilik juda qiyin, undan qiyin holatlarga tushgan va undan chiqqan masalan. Bunda xarakter kuchli bo'lish kerak. Eng zo'r narsa masalan mana bir ilhomlantiradigan mana qara, mana shu odamlar masalan dunyoviy tadbirkorlar shunaqa katta narsalarni qildi. Men qotgan narsa buni oldida hech narsa emas masalan. Ana o'yinchoq juda kichkina. Shuning uchun bu yerda hozir nolish bu noto'g'ri. Bu mana kuchsizligimni ko'rsatadi deyman-da. Shuning uchun agar men kuchsiz bo'lsam, hozir shu yerda taslim bo'lib, masalan, shu anaqa holatimga rozi bo'lib, o'yindan chiqib ketishim kerak yoki bo'lmasam, shu ana bir zona komfortida yurishim kerak, chiqmasdan deyman. Agar men kattaroq narsa qilmoqchi bo'lsam, unda kattaroq risklarni olishim kerak. Kattaroq riskliga kattaroq to'laysiz. Ya'ni kattaroq to'laysiz deganda, bu pul bilan bo'lishi mumkin, bu asabingiz bilan bo'lishi mumkin, bu mehnatingiz bilan bo'lishi mumkin. Bu endi sizni shu tavakkal qilishga ishtahingiz qanaqa katta bo'lsa, shunchalik ko'p siz to'laysiz masalan. Katta tavakkal qilmoqchimisiz? Bilishingiz kerak. Uni narxi ham katta bo'lishi mumkin. Agar masalan, tavakkal degan nima degani? O'xshaydi, o'xshamaydi degani. Bilishingiz kerak, boshdan o'xshamasa siz to'laysiz. Pulingiz bilan to'laysiz, obro'yingiz bilan to'laysiz, yoki bo'lmasa asabingiz bilan to'laysiz, reputatsiyangiz bilan to'laysiz. Bu to'lashga tayyor turish kerak. Chunki chek bu yerda boshda berilmaydi, oxirida beriladi. Oxirida siz to'laysiz. Shuning uchun voy, men buni kutmagandim yoki bo'lmasam bilmagandim deyish bu nima deydi? Professionallarni anaqasi emas, nima deydi? Ish emas deb o'ylayman. Endi tavakkalni katta tavakkal bo'ladi, kichkina tavakkal bo'ladi. Sizning savolingizga kelsak, boshlayotgan tadbirkorlar kichik tavakkaldan boshlashi mumkin. Kichik tavakkalni masalan, xatosi ham kichikroq bo'ladi va uni hazm qilish yengilroq bo'ladi. Boshlayotgan tadbirkor katta, masalan, xuddi bu sport zalga borib shtanga ko'tarishga o'xshagandi. Boshda borsangiz, grip pozani ko'tarasiz masalan-da, toshsiz. Keyin o'shani ko'tara olganingizdan keyin sekin-sekin qo'shib borasiz, masalan, 5 kilomi, 10 kilomi ko'proq qilibdi va masalan 100 kilo shtanga ko'taradigan sportsmen ham, masalan, yoki odam ham boshda oddiy grip pozadan boshlagan. Shunga o'xshab, riskni kichikroq qilgani yaxshi. Agar kattaroq qilsa, unda juda bir
chuqurligi tushib ketib, o'tdan chiqa olmasligi mumkin-da. Shuning uchun kichikroq riskdan boshlab, sekin-sekin o'rganib, kattaroq keyin risklarga o'tgani yaxshi deb o'ylayman. Qiyin momentlar bo'ladigan bo'lganda, bu qiyin momentlar deganda bu bir xillarda savollaringiz bo'ladi, javob topa olmaysiz yoki bo'lmasam bir joyda turib qolgansiz, o'sishingiz kerak, o'smayapsiz. Va shunaqa vaqtlarda ikkita, uchta bir instrumentlar yordam beradi. Bu birinchisi eng menga juda ko'p yordam beradigani bu kitob o'qish. Chunki masalan, qanaqadir savollarga javob olish uchun yaxshi aqlli odamlar atrofingizda bo'lsa yaxshi, ular bilan suhbatlashasiz, ulardan javob olasiz. Lekin sizga kerak masalan qanaqadir bir ekspertiza, ya'ni bilimlar bo'lmasa atrofingizda, tajribalar bo'lmasa, siz kitoblarga borasiz. Chunki kitoblarni yozgan odamlar juda aqlli odamlar va ular bilan shu kitob o'qish orqali gaplashsangiz bo'ladi. Ya'ni bu juda yordam beradi. Va masalan, boshda sizga ko'p masalan boshlovchi tadbirkorlar juda ko'p motivatsion kitoblar o'qishi mumkin. Ular ish boshlashga yordam beradi. Ish boshlagandan keyin ko'proq shu endi uni ishni qanaqa to'g'ri yo'lga qo'yish, ya'ni aniq bilimlar kerak bo'ladi. Bu bunda endi texnokratlar yozgan, ya'ni aniq bir bilimlar kerak bo'ladi. Ishni boshlaganingizdan keyin motivatsiya o'zi bor. Motivatsiya endi boshlagan ishingizni muvaffaqiyatli qilish. Endi ikkinchi qadam bu yerda endi aniq bilimlar kerak bo'ladi. Qanaqa qilib masalan biznesni boshqarish, pul oqimini boshqarish, marketingni boshqarish, sotuv masalan, shu narsalar bu endi aniq qanaqadir bilimlar. Odamlarni boshqarish masalan. Va bu yerda aniq bir bilimlarni izlashni boshlaysiz. Bu yerda ham juda katta masalan endi treninglar ham yordam beradi. Masalan, treninglar baribir O'zbekiston bozorida cheklangan. Ya'ni trening olmoqchi bo'lsangiz ham ko'p sohada olishingiz qiyin. Shuning uchun eng bir tez masalan, sizga bugun bilim kerak bo'lsa, tez olishingiz mumkin bo'lgani bu kitoblar. Chunki kitoblarni olasiz, o'qishni boshlaysiz, qattadir masalan, o'sha ishingizda qo'llashingiz mumkin. Endi banaqa 4 yil masalan qilib yo'qotgan biznesingiz masalan o'sha vaqtda u ham summada emas masalan agar o'sha biznes bo'lsa masalan bilmadim qancha tam o'sha vaqtda turishi mumkin edi bir 600-700 ming dollarmi 1 million dollarmi ya'ni bu narxlanmaganda tushunasizmi biznesi qimmatga tushishi bu ketqizgan pulingiz bilan emas yana mana narsa bor. Biznesi masalan etili 4 yil bitta biznes bilan ish bilan shug'ullandingiz. Unga faqat ketqizgan pulingiz emas, masalan, u vaqtda opportunity cost, ya'ni boshqa ish qilsangiz, masalan, foyda olishingiz mumkin edi. U ham bo'lishi mumkin. Yo'qotgan biznesingizni masalan, bozor narxi bo'lishi mumkin, tushunasizmi? Bu masalan, men hisoblamayman. Va bitta raqam aytishim ham qiyin. Chunki bu shunaqa bo'lmaganki, bitta summani berib, o'sha summani yo'qotib degan narsa bo'lmagan. Bu yillar davomida tikilgan investitsiya bo'lgan. Va uni hammasini o'sha xatoga yozib yuborish ham noto'g'ri, ya'ni spisach qilib, chunki biz undan olgan masalan bir qanaqadir mahsulotlarimizni, o'sha ishlanmalarimizni boshqa biznesda ishlatdik, tushunasizmi? Shuning uchun men hozir raqamlarda qanaqadir aytishim qiyin. Bu juda tez tan olingan xato, 1.5 yil ketdi. Shu bir qisqa vaqtga mana shu Bitcoinlar hype bo'lganda ozgina miningga qiziqqan joyim bo'lgan va bunga kirib shu 1.5 yilda tez chiqib ketdi. Yutqizildi pul. Va bu nimaga masalan dars bo'ldi. Buni ham javonaqa xato deysizmi yoki dars deymizmi? Masalan Bitcoinda yoki bo'lmasam ayrim bizneslarda siz boshqara olmaysiz. Ya'ni Bitcoinni kursi yoki bo'lmasam kriptovalyutalarni kursi yoki valyutani kursiga ta'sir o'tkaza olmaysiz. Agar siz juda katta George Sorosga o'xshagan yoki bo'lmasam juda katta bir odam bo'lsangiz, unda o'tkaza olasiz masalan, o'tda o'ynasangiz bo'ladi, bila olasiz. Lekin masalan ta'sir o'tkaza olmaydigan sohalarga men tushundim,
kırmaslıgım gereken. Yani lotereye mesela. Lotereye deyem siz tasarruf kazanmıyorsunuz. Ben lotereye oynamayayım ama lakin etmektedim ki bir hala lotereye oynaydı, anu yutuşum mümkündüm. Lakin otta siz lotereyeden çıkış çıkmaslıgı tasarruf kazanmıyorsunuz. Cüde bir ihtimali kam. Xuddi shunaqa masalan Bitcoin'da ham masalan bizlar uni kursiga ta'sir o'tkazamiz. Tushib ketishi mumkin, ko'tarilishi mumkin. Bu juda spekulyativ bozor va tushundim, ta'sir o'tkaza olmaganimdan keyin men o'tda juda ko'p bir energiyamni, vaqtimni olar ekan. Shu o'rinda aytaman, bir vaqtli yana tushunganman, yana bitta zo'r narsani, bu narsani qachon tushundik, 4 ta kompaniyamiz bor. Fokus masalasi. Bu narsani o'sha chet investorlar bilan ko'p gaplashganda, qanaqa qilib sizlar 4 ta kompaniyani boshqaryapsan deydi-da, menga de qanaqa qilib O'zbekistonda ko'p tadbirkorlarda bir qancha biznes bo'lishini xohlaydi va bir qancha biznes boram. Nimaga ko'p biznes? Chunki biza masalan o'sha oldingi 25 yil tariximizda, ya'ni shu hozirgi prezidentgacha bo'lgan tariximizda juda katta risk qilardi biznesda va ko'pchilik shu pulini bitta yo'nalishga emas, bir qancha yo'nalishga qo'yish o'ylardi. Chunki bittasi bankrot bo'lsa yoki bo'lmasam tekshiruv kelsa boshqalari bir pul berib tursa yoki bo'lmasam qolganlari qo'ysa, ya'ni diversifikatsiyani boshdan o'ylardi. Va o'zbek biznesmenlari ko'pi diversifikatsiya yana nimaga qilardi? Bitta biznesini katta qilishdan qo'rqardi. Katta bo'lsa ko'rinadi, olib qo'yishligi mumkin, tekshiruvlar boshlanishi mumkin degan bir anaqa bo'lardi. G'arbga chiqsangiz yoki bo'lmasam investorlar bilan gaplashsangiz, ular buni tushunmaydi. Nimaga sen o'sishi mumkin bo'lgan biznesingni tez o'stirmayapsan, chalg'ib yuribsan ko'p narsada. Chunki 2-ta 3-ta biznesga bo'lsa, 2-ta 3-ta biznesni o'ylasangiz, har birtasi e'tibor kamroq oladi. Siz faqat eng o'sadigan yo'nalishingizni olishingiz kerak, mana chetda qanaqa qilishadi? Bitta yo'nalishni qarashadi. Ya'ni bitta odam bitta yo'nalishni o'ylaydi. Holding kompaniyalar bor, lekin holding kompaniyalarda ham har bitta yo'nalishini boshlovchilari o'zini o'sha kompaniyasini faqat o'ylaydi. Holding kompaniyalarining modeli oldin muvaffaqiyatli bo'lgan, oldin deganimizda mana 2000-yilgacha muvaffaqiyatli bo'lgan. Mana diversifikatsiya to'g'risida gapirganda, hatto Amerikada ham etishgan mana muvaffaqiyatli kompaniyalar bor. Masalan, bir qancha biznes yo'nalishlarga kirgan. Ular shu oddiy kichik bir bolt ishlab chiqarishdan boshlab samolyotlarga dvigatellar qilishadi, meditsinskiy tomograflar qilishadi, butun dunyo bo'yicha ishlashadi, sug'urta bilan shug'ullanishadi. Juda katta korporatsiya, juda ko'p sohalarga kirgan. Elektronika ishlab chiqarishadi, uy maishiy texnikalar ishlab chiqarishadi. Shu korporatsiyani misol keltirishadi. Mana diversifikatsiya qilingan bir qancha biznes yo'nalishlari bor kompaniya ham muvaffaqiyatli bo'lishi mumkin deb. Lekin shu kompaniya hozir aksiyalari juda pastga qarab ketyapti, chunki zamon spetsializatsiya, ya'ni o'zingizni bitta yo'nalishingizda kuchli bo'lish talab qilyapti. Har bitta o'zining yo'nalishida kuchli bo'lgan bizneslar katta bir qancha yo'nalishga ega bo'lgan bizneslardan o'sha o'zini qismini olib qo'yapti. Ya'ni bu model eskirdi. Ya'ni bir aytamiz, shu 20-asrning oxirlarigacha va 21-asrning aytaylik 2010-yilgacha yashadi shu model. Bu yog'iga bu ya'ni bir qancha diversifikatsiya qilingan bizneslar modeli dunyo bozorida endi katta masshtabda aytaman, o'zini o'rnini yo'qotyapti. Kichik bizneslarda bo'lishi mumkin. Sizda kichkina bitta sartaroshxonangiz bo'lishi mumkin, kichkina kafeingiz bo'lishi mumkin. Bular bilan ishlashingiz mumkin. Lekin bunda bir siz qanaqadir bir etapdan o'sa olmaysiz. Masalan, kafeingizni, bitta kafeingizni endi 5 ta shoxobcha qilaman desangiz, fokusingiz juda ko'p unga ketishi kerak. 5 ta shoxobcha qilsangiz, sartaroshxonangizni o'ylamaysiz, uni o'ylamaysiz. Ya'ni tushunasiz, siz o'zingizga qarashingiz kerak. Agar katta biznes quraman desangiz, bitta narsa to'g'risida o'ylashingiz kerak. Bitta narsa to'g'risida 24 soat haftada 7 kun o'ylashingiz kerak. Ya'ni 24/7 o'ylashingiz kerak.
Shuning uchun fokus juda muhim narsaligini biz tushundik. Va shu ma'lum bir loyihalarga ko'proq fokus berib, qolgan loyihalarga keyin rahbarlik qo'ydi. Ya'ni qanaqadir ma'noda o'sha kompaniyalarimizda o'sha korporativ boshqaruv elementlarini kirgizishni boshladi. Eng tushkunlikka tushgan odamlar, tushkunlikka tushgan tadbirkorlar o'ylaydi, mana hozirgi bir tushkunligim bu juda katta bir yo'qotish yoki bo'lmasam bundan yomoni bo'lmaydi deb o'ylaydi-da. Lekin agar sizni masalan odamlar doim nisbiy qaraydi-da, sizni masalan ahvolingiz bir xil o'sha topishim yomon deb noliydi. Lekin ularga Afrikada odamlarni och qovotganini ko'rsatsangiz, qanaqa oyog'igani baklashkalarni kiyib yurganini ko'rsatsangiz, qaraydi, ahvolim ancha yaxshi ekan-u deydi. Yoki bo'lmasam, sog'lig'im uncha yaxshi emas deydi-da, qo'li yo'q, masalan, oyog'i yo'q, yoki bo'lmasam, tanasida bir aziyat chekayotgan odamlarni ko'rsangiz, nisbatan ahvolim yaxshi ekan-u deb xursand bo'ladi. Hamma narsa nisbiy deb o'ylayman. Shuning uchun agar tushkunlikka tushayotgan odam shu undan katta tushkunlikka tushganlarni to'g'risida o'qisa, ko'rsa, menimcha qanaqadir bir taskin topadi. Ya'ni aytmoqchimanki, nisbiy hamma narsa. Biz masalan ko'rayotgan, masalan, qiyinchilik deb o'ylayotgan narsamiz nisbatan qarasak, boshqa qiyinchiligi nisbatan yoki boshqa bir yo'qotishlarga qaraganda uncha qiyinchilik bo'lmasligi mumkin. Anaqa eng qiziq anaqa, masalan, Elon Musk hozir hamma biladi, shu kosmosga raketalar uchiryapti, elektromobillar chiqaryapti, yana boshqa zo'r qiziq narsalar qilyapti. Lekin siz uni biografiyasini o'qisangiz, ko'rasiz, qanaqa bir qiyinchiliklardan o'tganini, qanaqa qilib juda katta qarzga kirib, kompaniyasini qutqarganini, qanaqa qilib ishxonasida uxlaganini, ya'ni tushunasiz, uy xotini bilan ajrashgan, ya'ni uyiga kelmasdan juda ko'p tushunasiz, juda qiyinchiliklarni boshdan kechirganda, mana shunaqa katta risklarni olgan odamlarni qarasangiz, masalan, ayrim odamlarning masalan muammosi yoki masalan bizani bir bo'yotgan muammolarimiz nisbatan kichkina muammo bo'ladi. Shuning uchun qanchalik ko'p biz o'rgansak, ko'p o'qisak, ko'p masalan endi menimcha yordam beradi, o'sha biografiyalarni o'qisa odamlar, mashhur qanaqadir bir muvaffaqiyatga erishgan odamlarni ko'radi, o'tdi juda ko'p qiyinchiliklar bo'lgan, juda ko'p bir qiyin o'sha ahvollardan chiqib ular muvaffaqiyatga erishgan. Shunda ular uchun bu menimcha qanaqadir energiya berishi mumkin. Masalan, xato qilganda ko'pincha shunaqa bo'ladi. Xato qildi, bildi, sezyapti, bo'ldi bu yo'lni. Masalan, avtomobilni bitta ko'chaga kirdingiz. Ko'chani ko'ryapsiz oxiri tupikligini. Lekin shuni oxirigacha borishingiz shart emas-da, endi tupikligini bilib turib. Shu joyda orqaga qaytib chiqib ketishingiz kerak. Ko'pchilik masalan endi tadbirkorlarda yoki odamda xarakterida bor, xato qilib o'zini xato qilganini tan olishdan qo'rqadi. Xatoni tan olishdan qo'rqmaslik kerak, shuni o'rganishimiz kerak deb o'ylayman hammamiz. Va qanchalik vohli shuni tan olsangiz, xato qilganingizni, shunchalik bu sizga arzon tushadi. Ko'pchilik shu xato qilganini biladi, lekin shuni endi oxirigacha yetkazishim kerak, men yutqizsam nomim yomon bo'ladi deb shu xatoni orqasidan unda qanaqadir pul yo'qotildi. Ya'ni boshqa pulni ham tikishadi, shuni qutqarib olaman debdi. Va o'sha xatoda masalan xato qilganingizda 100 so'm ketgan bo'lsa, orqasidan yana 1000 so'm yoki 500 so'm ishlatishadi. Va keyin kattaroq bir summa bilan xato yana kengayadi. Shuning uchun qanchalik tez shuni bir xatoga yengil qarasak, buni bir tan olishimiz ham oson bo'ladi. Yo'q, xato qilman shu yerda deb o'sha to'xtatishni bilish kerak. Davom ettirib yomon pulni orqasidan yaxshi pulni ham tikishmasligimiz kerak-da.